Bugün hücum çizgide. Yagona striker bo'lib o'ynaydi uning ortida. Umarbek Eshmurodov hamda 23 raqamda Husniddin Alaqulov harakat qilyapti. Hammadik Keshmarzi, 6-chi Said Izzatullohi, 9-chi militarli. Uchrashuvni O'zbekiston milliy terma jamoasi boshlab beradi. Start ketdik. Omad. Ostam Urunov topni o'yinga kiritib berdi. Bizning himoyachi. Bu yerda mana top olib qo'yildi. Shukurov pas. Shoma qoch. Yaxshi imkoniyat. Masharipov. Masharipovda zo'r vaziyat bo'lgan edi. Yaxshi, Husniddin mana shuni nazarda tutgan edim. U chiqadi baribir oldinga. Voy, xavfli. Juda xavfli. Yo'q, yo'q, yo'q. Hech narsa bo'lgani yo'q. Atayin O'tkir Yusupov oyog'ini ham, qo'lini ham olib qochdi. Hakam yaqqol ko'rdi bu vaziyatni. VAR boshqa narsaga ham ehtiyoj yo'q yo'llash borasida. Mana Porto klubi a'zosi. Uzatib berildi. O'zi kelib, sirpanib kelib turib. Porto futbolchisi bu Chempionlar Ligasida zo'r o'ynayapti. Porto keyingi bosqichga chiqadi ko'p ehtimol. Bosqichda keyingi pog'onani olganlar o'zaro o'ynab, bitta yo'llanmani hal qilishadi. Bo'x ehtiyot bo'lish kerak. Kesib uzatildi. Butun maydon bo'ylab. Bittaga bitta qolyapti hozir. Sayfi bilan Alaqulov. Yaxshi. Mana hudud paydo bo'ldi. Masharipov birinchi bo'lib to'p ketib keladimi? Xo'x. Muhimi to'p bizda qoldi. Mayli, o'tib ketmagan bo'lsa ham 14 ta ham o'ynadi. Oxirgi payt zo'r ham o'ynayapti. Ha. Oldin faqat epizodlar esda qolardi. Hali 98'da AQSh bilan o'ynadi, yutdi. U payt siyosiy holat. Hazmod. Gol. Gol o'tkazib yubordik. Gol degan ham bilinmadi. Rizo ham boya chap tomonda o'ynayotgan edi. Mana bu pas, mana bu pas qarang. Rizo Azmun va hech kimi yo'q qanotda. Darvozabonning goli desak bo'ladi buni, chunki yaqin bo'lsak, masofa yaqin u to'g'ri. Ushlamoqchi bo'ldi qo'liga. Qattiq ham tepmagandek nazdim. Terma jamoasiga Mourinho tushadigandek tuyulaveradi menga zo'r o'tdi to'p. Shomurodov. Alijonov. Zor, Oston, Oston, pas ber, tepadigan. Hech kimi yo'q zona. O'tgan galdagi qilmoqchi bo'lishdi, birinchi bo'lib. Ishga qaror qildi. O'tdi to'p, ketdi Shukurov. Otabek. Otabek pas ber. Yaxshi, Hoja Akbar ko'tar. Ko'tarilmayaptida hech shu to'p. Hiç kim yok kollab duradigan yaxshi Otabek aldadi pas havodan uzat yaxshi yaxshi mana nihoyat yuqoridan uzatilgan to'p Hamrobekov rikoshet qo'lga tegmadimi ichkarida kim dedi oh oy oldik Otabek pas ber Shoma Otabek zarba bo'ladi Shomurodovni maksimum yopishyapti ikkitala o'ynayotgan milliy jamoamizda Shukurov bo'lyapti mana hozir oldirib qo'yish mumkin edi. Oldirib ham qo'ydi va hozir Eronlik futbolchilarda imkoniyat. Otabek Shukurov eng to'g'ri o'ynayotgan futbolchimizdan. Mana birinchi maqtovimizda yo'q xato. Tomosha qilamiz. Ha bo'lishi mumkin, ammo bu yerda hech kim yordam bera olmasdi. 9-chi raqamli futbolchisi Mehdi Porto futbolchisi kim? Markazda Eshmurodov. En to'g'ri bu yerda variantlar ko'p edi, variantlar. Endi qoida buzildi. Saman Gaddos o'sha pasni ijro etdi Taremiga yuqoridan. Ikkinchi qavatda imkon berishmayapti. Xalizodov tozalayapti o'zi ham bor. Ashurmatov. Boshida zo'r o'ynadi-yu. Keyin sal o'zidan uzoqlashtirib yubordi to'pni. O'tkir Yusupov mana shu joyda yaxshi chiqib keldi. Chiqib ketgan edi. Urunov. Shomurodov qaytarib berdi Hamrobekov. Zarba bermoqda. Hamrobekov na zarba berdi. Hop,
sal qoldi. Ali Rizo. Shundan ham chiqib ketsa bu yeron. Rostdan ham kuchli. Rostdan ham kuchli qarang. Tarimi. 7 ta futbolchi birdaniga kesildi. Va Tarimiga to'p qaytarildi va u ichkariga yorib kiryapti. Tarimi qanotda o'ynayapti. Deyarli qanot himoyachisi sifatida boshlayapti hujumni. Yaxshi, o'tkir Yusupov birdaniga pas. Masharipov bekor orqaga to'xtatdi. Oldinga chiqarish kerak edi chamamda. Hayli Jaloliddin o'zi biladi. Shomurodov qochdi. Shomurodov birinchisidan o'tdi, ikkinchisi qarshisidan chiqyapti. Shomurodov to'pni ko'taradimi? Pas. Oston! Voy! Bo'sh darvozaga ketayotgan edi. Zor baribir. Mana boyiga hujumni ko'raylik. Masharipov boshlab berdi. Eldor zo'r qochdi. Umuman imkoniyat qoldirmadi himoyachiga, boshini ko'tardi. Ko'rdi Oston ochilayotganini, urinib ham zo'r tepgan edi. Tepsa bo'lar ekanmi, qayilib turib bemalol. Yani zarba yo'llasa bo'lar. Ha, himoyachi bu tarafidan keldi-da o'sha. Bizga takroriy lavha namoyish etishayotganda biz burchak zarbasi ishlayapti. Qani. Kim? Hech kim. Va qarang, narigi tomonda yana ochilyapti. O'tkir sezdi, chiqdi, tepdi. Yaxshi. O'tkir vaqtida qaytdi. O'tkir Yusupov. Oldingi chiziqqa Sayfiyev chiqyapti. Sayfiyevga pas, Sayfiyev qaytaradi. Shukurov, Shomurodov. Pas chiqdi. Oston, birga bir. Oston mana bu paytda hozir hisob qisqardi. Urgan vaziyatini tetiklashdi. Tomosha qilamiz golni. Oston sovuqqonlik bilan qo'lim yomon urdi. Zor açıldı. Bana pas bo'lib ketdi-da, kutilmaganda. O'runov markaziy hujum pozitsiyasida paydo bo'ldi. Va boya aytdim-u, o'zgartiraverish kerak pozitsiyalarni nazarimda. Ular yana bosim. Eron xatolar qilyapti. Ketdi. Bir. O'tdi. O'z o'tdi. Yuqoridan Eldor. O'tdi to'p. Oy, Otabek. Yo'q. Mana shu joyda zo'r o'tib ketilgan edi. Ha. Eldorning sa'y harakati bilan mana. O'zi. Shomurodov. Ochilib qilib tashlayapti. Ana endi o'n oyog'i ishlayapti. Qochdi. Abbos. Yaxshi. O'zgina to'g'rilay olmadi to'pni darvozaga. Bir o'yin to'liq o'ynab. Ketdi. Shomurodov kirib oladi Eldor. Zarba yo'lini shu yerdan. Pas berdi. Yana pas. Otabek. Ey, penalti. Penalti. Chunki shu joyda ko'raylik. Yo'q. O'zi oyoqqa yaxshi tushmadi. Keyin. Finta ishlatganda balki penalti bo'lar. Lekin qo'l uzatyapti. Hey, urushmaylar. Bizga umuman kerak emas bu hozir vaqt ketkazish jarayoni. Eron boshladi. Libosdan tortyapti deb e'tiroz bildiryapti gol muallifi. Abbos Fayzullayev. Hammadan o'tib ketdi to'p. Rizayandan pas. Yaxshi. Yaxshi, Eshmurodov. Va bo'shliq. Chiqarvor pas bilan. Yaxshi. Otabek Shukurov narigi tomonda Eldor. Pas. Qoch! Eldor bitta himoyachiga qarshi to'pni qabul qildi. Fintishlar ishlatyapti. Jarimadoncha sekirib borishga tayyor. Uzatma! Oston O'runov. Oston! Kim bor? Tep shu yerdan tep. Sayfiyev. Zarba yo'llamoqda. Burchak zarbasi. Zo'r bo'luvda. Mana bu atayin. Hakam ko'rib turibdi. Hech narsa bo'lmaganini ko'rib turibdi. Sarı beradi. Shomurodov urushib berdi hozir Sayfiyevni. Sarı qoldi Farrux. Rizayan. Vaqt ketyapti. O'zbekiston terma jamoasi delegatsiyasini qizil kartochka. Davron Ahmedov. Davronga qizil kartochka.
qanaqa-yu? O'zbek futboli tarixida birinchi marta futbol tarjimoni sariq kartochka oldi. Qizil kartochka oldi. G'alati hozir tarjima olmashadimi? Boshqa tarjimon bormi? Bor, albatta. Boshqa tarjimon emas, ingliz tilidan tarjima qilib berishadi. Sayfiyev. Yaxshi yub. Qoldi to'p bizda. Yaxshi, Abbosbek Fayzullayev park tomonda Oston ochilyapti. Ostonda tezlik bor. Sal ketib qoldi to'p. Uzatma! Darba! Gol! Igor Shahramov mana nima uchun tushdi? Shahramov bo'lyapti hozir pas. Comeback! Pas qanaqa bo'ldi? Beradiga olib chiqsa. Chunki bo'lib ketsam ketdi, qara, zo'r pas bo'ldi va bu yerda Ostonning pasi endi Doston pas bo'ldi o'zi ham bor, real pas. Igor ham adashmadi. Yumshoqqina bosh bilan degandek oyoq bilan urib ketdi. Abbos ham bu yerda yaxshi ishtirok etdi. Hamma ideal o'ynadi. Hamma ideal o'ynadi. 2-2. Igoryuk! Boya 2-0 ni hech o'zgartirmagandek Kuveyt bilan degan. U Kuveyt edi mayli. Hozir bu Eron. Uchinchisini ham harakat qilamiz. Qilamiz, ha. Shu tempda. Bir tan bir jon bo'lamiz. Tarixdagi eng zo'r o'yinlardan biri bo'ladi. O, Bellingham bo'lib ketdi o'zi ham. G'alabali, g'alabali durang. Misol uchun birinchi bo'limda 2 to'rib, keyin 2 gol o'tkazib yuborsak, bu mag'lubiyatga teng durang deydi. Undan tashqari, birinchi taymdagi Eronning 2-0dan ko'ra, ikkinchi taymdagi O'zbekistonning 2 goli haligi o'yin ssenariysiga mos keldi. Birovning xatosi bilan bo'lmadi va juda ko'p vaziyatlar yaratdik va muhimi Eronga birorta chiqishda, yugurib chiqishlar chog'lab olyapti. Qo'yib berishsin mayli, endi bir bolakay chiqdi kichkina. O'zi ham tez yugurar ekan. Ha. Kelajak futboli. Sharhimizni tugatamiz. Sharhimiz poyoniga yetyapti. Men Xayrulla Hamidov va Sharhda birga ishlagan hamkasbim Davron Fayziyev siz azizlar bilan xayrlashib qolamiz. Tabrik. G'alabaga teng durang. Tabrik.